Oliy ta'lim muassasalarida 2025-yil noyabr oyida so'rovnoma o'tkazdim. Ushbu so'rovnomada ko'plab, ya'ni respondentlar javob berishdi, ya'ni 60% ga yaqini oliy ta'lim muassasalarimizda yaratilgan sharoitlar bor, lekin aynan ta'lim olayotganda mexanizmlari, ya'ni metodik jihatdan yondashuv rivojlantirish zarurligini aytishgan. Ya'ni qanday kamchiliklarni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun oladigan bo'lsak, talaba o'qishga kirganda uning qanday imkoniyatlar yaratib berishimiz kerakligi noma'lumligicha qolmoqda. 5 yil davomida yo 4 yil davomida o'qisa, imkoniyatlarni to'liq yaratib berishimiz uchun taklifim shundan iboratki, individual ta'lim rejasini ishlab chiqish. Ya'ni har bir talaba uchun, ya'ni 5 yil davomida o'qishga kirgan vaqtdan bilishadi, u o'qish tugatayotgangacha qanday imkoniyatlar zarurligini. Bu juda ham ko'p imkoniyatlarni ochib beradi. Ya'ni oliy ta'lim tizimini boshqarayotgan boshqaruvchilarga, o'qituvchilarga, rektorlarga ham, chunki ular oldindan bilishadi qancha kitob kerak, Braille alifbosidagi kitoblar yoki qanday turdagi kitoblar zarur talaba o'quvchilar uchun. Yana bir taklifim shundan iborat ediki, hozirgi kunda O'zbekistonda ta'lim inklyuziv sinf tizimi joriy qilingan maktablarda ularni yanada takomillashtirib, sog'lom o'quvchilar bilan birgalikda ta'lim olib borish jarayonini yo'lga qo'yish. Ya'ni bunda nafaqat inklyuziv sinf, balki ular o'zlarining tengdoshlari bilan birgalikda o'qish imkoniyatini yaratishdir. Ushbu takliflarim rivojlangan mamlakatlar tajribasidan kelib ishlab chiqilgan bo'lib, hozirgi kundagi joriy qilayotgan inklyuziv ta'limni bizdan oldin joriy qilib muvaffaqiyatga erishganligi sababli birmuncha samarali bo'ladi deb o'ylayman.